И? И nima yetyapsan, Nazokat? Men senga o'lsam ham tegmayman, qora tappi. Menga bugun boy joydan sovchi kelyapti, ang'ishimga tegaman. Ye, menchi? Oy do'stim, ayt, nega holing parishon? Alamdan yuraging ezilyaptimi? Go'yoki dunyoda birgina sening omadsiz kunlaring. Ukajon, Nazokat degan qizni uyi qayda, sovchi bo'lib kelyapti? Ye, Nazokatning mendan so'rayapman. To'y-ku bu, to'y. A, o'zi yaxshi qizmi? Voy, qo'shaloq to'y-ku, qo'shaloq to'y. Voy qizim, baraka top. Toza mehnatkashsan, ey. Shuncha ishga qaytib ulgurding? Har kuni sahar 4da turaman-ku, shetib ham ishga ulguraman. E, shunday past qiz bitta 12gacha uxlaydi deb eshitganman. Yo'q, ey. Ha, o'lmagan. Aka, ko'ylagingizniki bo'ldim. Endi borib Xolbek enamni ham ukol qilib kelay. Voy qizim, maktabda ham a'lochi edi-da. Ikkita ro'zg'orda ukolni ham qiladi. Ukol qiladi, faqat o'rni bez bo'lib qoladi. Kestirishga chatasangiz bo'ldi. Voy, o'lmasam. Ha, maktabda 2 sinfgacha o'qigandan keyin shuda. Kim kelin qilsa lekin baraka topadi. Kim kelin qilsa ham ajaldan 5 kun burun o'ldirayibdi. Voy, kuyov bola yaqindagina Iskandar Buildings mezbon loyihasidan 100% to'lov bilan katta chegirmada uy oluvdi ya. Sizgina kelinga deb shuncha yig'ib kelganlarimiz. Hammasi havoga uchadi, menga farqi yo'q. Aka, olmalarni ham shampunlab yuvib qo'ydim. Voy qizim, toza gigiyenik pokiza qilsan, ey. Aytsam ishonmaysizlar, tovon har doim bir qarshi kirib yuradi. Mana bo'ynini kiriga 10 ta kichik to'yib, 11 kichik jorilib o'ladi. Voy, ulayi. Ko'zni shunday kallasiga kiydirdimda, turajak men bolalar bilan gaplashmayman dedi. Bironta bola bilan gaplashmading. Молодец qizim. Qishloqda gaplashmagan bolasi qolmagan. Bir kun g'o'zap ham orqasi shitir-shitir qiladi. Bunday qarasam, Nazokat qishloqda eng красавчик bolasi bilan hangama qilib o'tiribdi. E, yolg'on bo'lishi mumkin. Buni shu boladan so'rab ko'rish kerak. O'zi kim u красавчик? Shu men. Yaxshi bo'ldi qutulganim. Assalomu alaykum. Ana, Nazokat, senmisan? Ha, kengizlar. Yeyapting qursin, qiz bola ham shunday chag'i bo'ladimi? Passiq. Yo'q, men nima qildim? E, tilla qiz, niyati jiddiy bolalar gapirganda ha deb noz qilavermang. Irsiz qolib ketmang yana.